Nima bu? Shekilli seniki. Boshlandi. Otasi 1328 roverda LNC boshqaruvi uchun 05 funksiyasini ko'rsatamiz. LNC boshqaruvi kirib turib, F5 funksiyasi, ya'ni Z past qilamiz. Z past olamiz. Bu yaqin katta qilamiz. Z qilamiz. X kelyapti. Tig'ni o'rtasi detalning burchagi kelishi shart. Y plus. X plus. Setup. Setupga kiryapmiz. G54. G54 ga mana funksiyani teach in F3. F3 set X. Set X degan mashina koordinatasini mana bu yerga yozib qo'yamiz. 198 311. 198 311. Y ga ham xuddi shunday. 400 486 714. Yoki boshqacha qilib, mana set X, set X F2, set Y F3. Z ni lekin boshqacha qo'yamiz. Ha, Z funksiyasi uchun boshqa joydan qaraymiz. Buni eslab qolamiz va bu tomondan kiramiz. ATS ga kiramiz. U yoqda qo'yganimiz uchun Z set berdik, tamom. Endi bu tomondan bitta tekshirib ko'ramiz mana. 31 175.